Past bacham, past tez biyo, past tez biyo. Bu kim bu? Rahmatli kenjamni qizi. Amaki, oyimga olib boring. Aldadingiz, oying keladi deb. Giriyanaku, bacham, giriyanaku. Xo'p, xo'p. Keladi oying. Bo'ldi, yig'layvermagin, bolam. Amaki, O, iltimos. Oyim yolg'iz. Oyimni topib bering. Oyimni yoniga olib borsin. Bo'lmasa men o'lib qolaman. Bo'ldi, qilgin, yig'layvermagin. Jim bo'l. Men oyingni topaman-de. Hadisha seni sog'inibdi. Tezroq kelgin deyman. Xo'p? Urushib qo'yaman oyingni, xo'p? Oyimni urishma. Oyim yolg'iz. Oying yaxshimi? Xo'p. Urushmayman. Yaxshi O'zim, gapiraman, xo'p? o'zim olib boraman, bolam.